Suvsiz hayot yo'q. To'ppa to'g'ri. Suvning kimyoviy formulasi H2O. Barakalla, qizim. Dunyodagi eng yirtqich hayvon suvda yashaydi. To'g'ri. Suvdagi eng katta hayvon Ko'k ko'k kitdir. Kit deyiladi. Rahmat. Suv tabiat mo'jizasi. Barakalla, o'g'lim. Suvdagi eng chiroyli narsa bu sharshara. Barakalla, rahmat. Eng katta sharshara bu Niagara sharsharasi. Barakalla. Dunyodagi eng baland sharshara bu Anxel sharsharasi. To'ppa to'g'ri. Dunyodagi eng uzun daryo Nil daryosi. Nil daryosi, to'g'ri. O'zbekiston hududida ikkita eng katta daryo bor, Amudaryo va Sirdaryo. To'g'ri javob. Dunyodagi eng katta ko'l bu Kaspiy ko'li. Barakalla. Dunyodagi eng chuqur ko'l bu Baykal ko'li. Baykal ko'lidir, to'g'ri. Dunyodagi eng katta okean Tinch okeani. To'ppa to'g'ri. Yer sharida quruqlikdan ko'ra suvlik ko'p. To'g'ri javob. Dunyoda to'rtta okean bor. Barakalla. Dunyodagi eng chuqur okean Atlantik okeani. To'g'ri javob. Barakalla. Aziz bolajonlar, suv haqidagi barcha ma'lumotlaringiz to'ppa to'g'ri bo'ldi. Buning uchun sizlarga rahmat deyman va suvni ehtiyot qilamiz. Suv obi hayot.